Assalomu alaykum, ro'zai Ramazon oylari hammanglarga muborak bo'lsin. Uzatgan odam qiz tomon deydi, bir pog'ona past turishi kerak deydi. Bekorlarni yebsan. Dunyoda necha son bo'lsa, kvadrilliard degan son bo'lsa agar, o'shani yebdi o'sha odam. O'g'il o'stirgan odam bir pog'ona past bo'lishi kerak. Man o'zim kelin qilganman, lekin man bir pog'ona past bo'lishim kerak. Nimaga? Mani o'g'lim mani qudalarimga nima qilib beryapti? To'y hasham bir katta tadbiri yoki bo'lmasa o'sha ayolini uyga olib tashlaganda birrov ko'rinib qo'yadi to'rtta non bilan, to'g'rimi? A u qizini berdi, qaynotasini kiyimlari bormi, qaynonasini kiyimlari bormi, o'sha uyda turadigan kichkina bola, qayni singlisi, eriniki hamma kiyimini yuvib, dazmollab, o'ylanib, pokiza asrab, hamma yoqni artib, surtib, sizlarga qaragan, boshqa qilgan, hamma yoqni saramjon sarishta sizlab, boshqa qilib, yana orada qaynanadan arzimagan narsalarga gap eshitib qolishi bor, shularni anaqa qilib, o'zidan 30 yosh kichkina bola bo'lsa ham uni sizlab, yana past kelish kerakmi?